2026-yilda хит продажный modellarimizdan, shunaqa luxury modellarimizdan в наличие olib kelganmiz. Rangini ko'rishinglar mumkin: розовый bilan qizil, бежевый kombinatsiya. Летний modellarimiz bahorga, yozga, kuzga ham ketaveradi. Qaranglar, вообще ideallaridan keldi. Bilganlar biladi, Toshkentda o'zi judayam даже blogerlarni, ashulachilarni oyog'ida ko'rsanglar ham именно shu modellarimiz yuribdi. Qaranglar, и hamma joyda хит продажный modelimiz bulardan ham kelgan. Qaranglar, bular 250 000 so'mdan, qizlar. Качество si zo'r varianti, judayam zo'r. Bular 220 minglik varianti, eng качество si yaxshisi o'zi. Mana mantlardan ham bittada solishtirasizlar, вообще качество si zo'r. Mana yozuvlarni ham ko'rishinglar mumkin, orqalarini ham ko'rishinglar mumkin. Buni 150 minglik, 160 minglik modeli bor, qizlar, u modeldan emas, бирка lardan ham bilsanglar bo'ladi. Коробка lini luxury variantini, без коробка varianti faqat, o'shaning uchun ham narxi arzonroq chiqqan. Bu 220 000 so'm, bular 250 000 so'mdan variantlarimiz. Mana buni qaranglar, вообще chiroyli, lekin man sevdim bitta ko'rishda. Bemalol buni ham xarid qilib olsanglar bo'ladi, do'konimizda наличие da bor. Темно синий kelgan, qizlar, oq qora kelganda. Qaranglar, вообще chiroyli bular.